har narsani bilguvchi zot. Islom dini aqidalaridan so'z ochilganda qaysi mavzuda bahs yuritilmasin, gap Alloh taoloning cheksiz qudratiga borib taqaladi va shu haqiqatni tasdiqlaydi. Allohning har bobdagi qudratining bir qirrasini uni mutlaq bilguvchiligi tashkil etadi. Ya'ni Allohning ilmi cheksizdir. Alloh taolo hamma narsani bilguvchidir. U hech qachon biror narsani bilmay qolmagan. Uning esidan ham hech narsa chiqmaydi. U kechagi narsani va bugungi narsani va ertaga bo'ladiganini, ochiq narsalarni, maxfiy narsalarni, osmondagi narsalarni, yerdagi narsalarni, bu dunyodagi narsalarni va u dunyodagi narsalarni barcha-barchasini biladi. Bu borliq va undagi barcha ajoyibotlar Allohning ilmi va hikmati cheksiz ekanligiga yorqin dalildir. Qur'oni Karimda Allohning ilmi hamma narsani o'z ichiga olishiga misol qilib aytiladiki, Alloh hamma narsani o'zi yaratgan. Shu narsalarni yaratgan zot albatta ularni sir asrorlarini ham hammadan yaxshi biladi. Mulk surasida shunday deyiladi. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوْ اِجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ. Va siz so'zingizni sir tutasizmi yoki oshkora aytasizmi? Albatta, u ko'ngillardagini ham bilguvchi zotdir. Yaratgan zot o'zi bilmasmidi? Va u daqiqlargacha bilguvchi va xabardor zotdir. Tafsirchilar bu oyati karimaning nozil bo'lish sababi haqida shunday rivoyat qiladilar. Ba'zi kofirlar o'z suhbatlarida Muhammad sallallohu alayhi va sallamga qarshi gaplarni gapirayotganlarida sekinroq gapiringlar. Muhammadning xudosi eshitib qolmasin der ekanlar. Qur'oni Karim ularning kalta fahmligini shu oyat bilan rad etgan. Alloh taolo insonning barcha sirlarini, jumladan qalbidagi narsalarni ham bilib turishi haqidagi bu tushuncha inson qalbiga Alloh taolodan qo'rqib turish hissini soladi. Bu esa yuqorida ta'kidlaganimizdek barcha gunohlardan chetda bo'lishga chorlaydi. Ojiz inson biror asbob ixtiro qilsa, o'sha narsaning hamma tarafini, kami ko'stini, qandoq ishlashini, qachon buzilishini va hokazolarni biladi-yu, ammo yaratgan Alloh o'z bandalarining holini bilmaydimi? Qur'oni Karim Alloh taolo insonning sir asrorini va ochiq gaplarini ham bilishligini aytishdan tashqari borliqdagi barcha narsalarni bilishini ham bayon etgan. Ra'd surasidagi oyatda quyidagilar aytiladi. Allohu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa va ma taghizu al-arhamu وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. الله هر بر ارغاتنين هم لسنا هم دبچدان لر نقصان یاك زيادة قلدگان نرسلان نبلدر. Har bir narsa uning huzurida o'lchovlidir. U zot g'oyibni ham, shohidni ham bilguvchidir. U buyuk, yuksakdir. Sizdan kim gapni sir tutsa, kim uni oshkora qilsa, yoki kim kechasi berkinuvchi bo'lsa-yu, kim kunduzi oshkor yuruvchi bo'lsa, baribir. Alloh taolo o'zi yo'q, g'oyibdagi narsani ham biladi. Hozirda mavjud narsani ham biladi. U butun mavjudotdan kattadir, ulug'dir. Undan katta, undan ulug' hech bir mavjudot yo'qdir. Alloh taolo butun borliqdan yuqoridir. Undan yuksak hech bir narsa yo'qdir. Alloh taolo barchaning gaplari va qilmishlarini birdek bilib turadi. Alloh taolo barcha maxfiy sirlarni ham juda yaxshi biladi. An'am surasida quyidagilar aytadi. وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو
وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُّبِينٍ Gayb'nin kalitleri onun huzurunda bulup, onlarını onun özden başka hiç kim bilmez. O yerdeki, kuruqlik ve dengizdeki nesnelerini biledir. Bitti yaprak uzulup düşmeydi ki, magar onu hem biledir. Yer tubidagi bir dona dom bormi, xolu quruq bormi, barchasi ochiq kitobda bordir. Ushbu oyat karimadan Alloh taoloning ilmi cheksizligi va bu ilm o'ziga xos yagona vasfga ega ilm ekanligini bilib olinadi. Bu ilmning bosh sifatlaridan biri g'aybning kalitlari uning huzurida bo'lib, ularni uning o'zidan boshqa hech kim bilmas. G'ayb İnsandan g'oyib hodisalar, inson sezgi a'zolari bilan his eta olmaydigan, bilish imkonlari bilan idrok eta olmaydigan hodisalardir. Inson o'zining nechog'lik bilimdonligi bilan g'ururlanmasin, uning bilganidan bilmagani ko'p bo'lib qolaveradi. O'sha g'oyib narsalarni bilishda insonning birdan-bir vositasi bor. U ham bo'lsa ilohiy vahiydir. Qolgan barchasi taxmin va gumonlardan boshqa hech narsa emas. G'aybga ishonish insonni hayvondan ajratib turadigan asosiy jihatlardan biridir. Qo'li bilan ishlab, ko'zi bilan ko'rganidan boshqa narsaning borligiga ishonmaydigan moddaparastning hayvondan nima farqi bor? Mo'min musulmonlar g'aybga iymon keltirish bilan boshqalardan ajralib turadilar. Chunki aqida bobi asosan g'aybga ya'ni ko'zi bilan ko'rib, qo'li bilan ushlamagan narsalarga ishonishdan iboratdir. Allohga iymon keltirish ham g'aybga iymondir. Shuningdek farishtalarga, ilohiy kitoblarga, payg'ambarlarga, qiyomat kuniga, jannatga, do'zaxga, yaxshi yomon qadarining Allohdan bo'lishiga iymon keltirish ham g'aybga ishonishdir. Ushbular va bundan tashqari insonni har tarafdan o'rab turgan o'tmishini, hozirini va kelajakni ilohiy parda ortida tutib turgan son sanoqsiz narsalar g'aybiyotdir. Inson g'aybni bilish borasida g'oyat ojizdir. U birinchi inson odam atoni qayerda va qachon paydo bo'lganini bilmaydi. Bilishi mumkin bo'lgan narsa Qur'oni Karimdagi ma'lumotlar. Boshqasi hammasi taxmin, gumon, faraz va hokazo. O'zining o'tmishini bilmagan inson uchun o'tmishning asosiy qismi g'ayb bo'lish turgan gap. Alloh taolo esa hammasini biladi. Inson hozirgi lahzada o'z tanasida kechayotgan sonsiz sanoqsiz o'zgarishlarni bilmaydi. Katta-katta o'zgarishlarni bilishi mumkin, ammo ko'plab narsalarni umuman bilmaydi. Misol uchun, tanasidagi hujayralarning harakati uning uchun g'aybdir. O'z tanasini mukammal bilmagan inson hozirgi davrda borliqda ro'y berayotgan hodisalardan qanchasini bila oladi? Hech qanchasini bilmaydi. Ammo Alloh taolo uning ularning hammasini biladi. Inson hatto o'z boshiga kelajakda qanday hodisalar kelishini bilmaydi. O'ziga tegishli narsalarni bilmaganidan keyin olamdagi boshqalarga aloqador narsalarni umuman bilmasligi turgan gap. Alloh taolo esa ularning hammasini bilguvchidir. Modda farazlar ilm nomidan gapirayotganlarini da'vo qiladilar. Lekin har bir ilmiy kashfiyotning atrofini ko'plab g'aybiyot o'rab turishini unutib qo'yadilar. Shuning uchun ham har ilmiy kashfiyotlari atrofida taxminlar va farazlar ko'payadi. Alloh taolo esa o'sha taxminlarning haqiqatini biladi. G'aybning kalitlari Alloh taoloning o'zidaligi shundandir. Bu kalitni hatto payg'ambarlar ham bilmaydilar. U yerdagi quruq va dengizdagi narsalarni biladir. Ya'ni makonga taalluqi bor hamma narsalarni Alloh biladi. Inson ularning hammasini bilmaydi. Hozirgi kunda ham quruqlik va dengizdan inson avval bilmagan yangidan yangi ko'pgina narsalar paydo bo'lib turgani shunga dalolat qiladi. Bitta yaproq uzilib tushmaydi-ki, magar uni ham biladir. Demak, Alloh borliqdagi har bir zarra harakatini ham biladi.
Dünya miqyasida birgina yaproqning uzilib tushishi sezilarli hodisa emas. Ammo Alloh taolo shu hodisani ham, hatto undan ham daqiq narsalargacha biladi. Yer tubidagi bir dona dam bormi, xolu quruq bormi, barchasi ochiq kitobda bordir. Ochiq kitobdan murod Lavhul Mahfuzdir. Yer ostida yashirin turgan bir dona bo'lsa ham, xolu quruqni bo'lsa ham biladi degani, uning bilmaydigan narsasi yo'qdir deganidir. Bu ta'rif faqat Allohning o'zigagina xosdir. Mana shu oyatlardan ma'lum bo'ladiki, Alloh haqidagi islom nazariyasi quruq falsafiy metafizik nazariya emas. Ba'zi bir dindagilar e'tiqod qilishlaricha, Alloh olamni yaratib, o'zi osmonga chiqib ketganmishu, hozir olam bilan ishi yo'q emish. Islom e'tiqodi bo'yicha esa, Alloh doimo bu olamga o'z ta'sirini o'tkazib turadi. Dunyoda bo'layotgan barcha voqealar Allohning ilmidan chetda qolmaydi. Mazkur haqiqatni bevosita yoshlarga daxldor ahamiyati borki, u haqida qisqacha to'xtalish zarur. Hozir har kuni, har soatda yuz berib turgan birdan-bir dahshatli jinoyatlarda jinoyatchilarning qariyb barchasi shu ishimni bir birov ko'rmayapti-yu degan tushunchada bo'ladi. Bordi-yu shunday bo'ldi ham deylik. Aslida astoydil ketiga tushursa, ochilmaydigan jinoyat yo'q. Jinoyatchi ishsiz yo'qoldi, qutulib ketdi ham deylik. Biroq u qutulolmaydi. Chunki u har qancha ustamonlik qilmasin, qilmishlariga Alloh guvohdir. Binobarin jinoyatning jazosi bandasidan qaytmasa, Allohdan qaytgusidir. Xulosa shuki, Allohning har bir narsani ko'rib, bilib turuvchiligini bilgan hech bir yosh hech kim ko'rmayapti-yu degan aldoqli ishonchda jinoyatga qo'l urmaydi, bundan saqlanadi.